Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ertaga to'yim bo'lyapti. Negadir kelin bo'lib tushadigan xonadonim tushimga qo'rqinchli, zindondek bo'lib kiryapti. O'sha uy haqida o'ylasam, yuragimni vahima bosadi. Ammo qandaydir sirli. Tezroq borib ko'rsam deyman. Nazir akam juda yaxshi yigit. Baxt qushi mening boshimga qo'nganidan mahallamizning qizlari hasratda. Ertaga ko'rasiz, hammasi yal-yal yonib, yigitlarni yondirib, malikalarda yasanib keladi to'yga. Qancha o'zimni chalg'itishga urinmayin, baribir qorong'u zindon tubiga tushib ketayotganga o'xshayman. Onamga aytsam, ota uyini tark etayotgan, barcha qizlarda kechadigan his bu bolam, oyday kelin bo'lib, oy baxtingni topsang, hammasi unut bo'ladi. Qolaversa, Mirza cho'lga ketmayapsan-ku. Qo'shni mahallaga tushyapsan. O'zingdan tinginda ish qilib, deydi bamayli xotir. Ertaga sahar turishim kerak. Kelinning ishi sira bitmas ekanda. Bir kunlik to'y uchun shuncha dabdabaning nima keragi bor? Xarajatlarning adog'i ko'rinmaydi. Otam bechora kamimni to'ldiraman deb saratonning biyday tig'ida ketmonni kesakka uryapti. Uryaptiki, har gursillaganda boshimga og'riq kiryapti. Jonimga nashtar sanchyapti bu ovoz. O'tkinchi bu hayotda nega shuncha kuyib pishar ekana bu odamzod? Hovlimiz to'la odam. Ertangi to'yga tayyorgarlik 3 kun oldin boshlangan. Ana, amakilarim qo'y so'yishyapti. Nima ham bo'ldi-yu, ko'zim so'yilgan qo'ydan tirqirab oqayotgan qonga tushdi. Qondan o'lguday qo'rqaman. Hozir ham jonim halqumimga tiqilib, qandaydir qora quyun ustimdan bosganday bo'ldi. Gapiray desam ovozim chiqmaydi. Nimalar bo'lyapti menga? Nimadan qo'rqyapman o'zi? Axir Nazir aka bilan yaxshi ko'rishib turmush qurayotgan bo'lsam, tezroq to'y o'tsa-yu, o'sha uydagi sirli joyini borib ko'rsam, balki vahimam biroz tarqarmidi. 4 soatlik to'y o'tdi-yu ketdi. Yot uyda yolg'iz qoldim. Hamma qarindoshlarim takror-takror baxt tilab, yana ko'rishguncha xo'shlashib ketishdi. Nazir akaning endi bir umr yonimdaligini o'ylasam, ich-ichimdan entikaman. Lekin hovlidagi o'sha sirli joyni topmasam bo'lmaydi. Sekin-sekin yangi ro'zg'orga ko'nika boshladim. Oilamdagilarning hammasi bilan tezda chiqishib ketdim. Qaynonam ham, qaynotam ham meni o'z qizlaridek bag'riga olishdi. Kunlar haftalarni quvlab o'taverdi. Men esa uyda yolg'iz qolishni yaxshi ko'raman. Yolg'iz qolganimda hovli to'ridagi jidazorga boraman. U yer dunyodagi eng tinch, eng huzurbaxsh makon. Borsam, daraxtlar qayergadir g'oyib bo'lib, o'rnida sharsharalar paydo bo'ladi. Atrofimda sumbul sochli xur qizlar arg'imchoq uchishadi. Suv bo'yidagi kayvonlar qizlarning sochini o'rishadi. Hamma yoq yam-yashil. Suv shunchalik tiniqki, ostidagi hamma narsa ko'rinib turadi. Qani endi bu joydan sira ketmasam? Bu joyga kelganimda qizlardan so'rayman. Uyga qaytishni istamayman. Butun umr shu yerda qolsam deyman. Butun umr biz bilan qolishni istasang, yashab turgan dunyoyingni tark etishing kerak. Kutsang kechikasan. Chunki biz bu yerda vaqtinchalik mehmonmiz. Aniqrog'i seni kutyapmiz. Hammasi o'z qo'lingda. Iroda haqida unut, dedi bir parivash. Ana shu voqeadan beri na xushimda, na tushimda tinchlik bor. Bir oyog'im jidazorda bo'lib qoldi. Ertalab turgach qiladigan birinchi ishim parilardan xabar olish. Hatto non yopguncha ham tandirga o'tin solgach bir borib kelaman. Nonni ildirib yana borib kelaman. Qanday qilib bo'lsa ham ular bilan ketishim kerak. Mavridi bo'lishi bilan ketaman. Nahotki shunchalik o'zgarib ketdim. Onamning oftobda qoraygan siniq chehrasi, otamning mehnatda qavargan qo'llari ham tutib qola olmayaptimi meni? Bu haqda Nazir akamga aytsammikin? Yo'q, yaxshisi hech kimga bildirmasdan ketaman. Umr insonga bir marta beriladi. Shunda ham allaqanday qoidalarga bo'ysunib yashash shart emas. Har galgidek
uyda hech kim bo'lmasligini poylay boshladim. Soat sayin ichim yonardi. Parilarning ketib qolishidan cho'chirdim. Uydagilarga bildirmasdan jidazorga kerakli buyumlarni olib borib qo'ydim. Shu kunlarda bir qarindoshimiz haj safaridan qaytadi. Hamma hoji otani ko'rgani ketganda men o'z dunyoyimga ketaman. Rejalarimga halal beradigan biror korxol bo'lib qolmasa bo'lgani. Shiftga qarab yotgan bemorimning ahvoliga juda achindim. Qog'ozning unuqib ketganiga qaraganda bu satrlarni duch kelgan joyda yozgan. Yozgan u yakunlamagan. Muhiraning kasalxonamizga kelganiga bir haftadan oshdi. Nazirjonning hech qayoqqa ketmay palata eshigi yonida turishini ko'rib, ayolini naqadar yaxshi ko'rishini bildim. Muhira hech kim bilan gaplashishni istamayapti. Faqat ruhshunosning bergan savollarigagina uzuq-yuluq javob beryapti. U yana oilasiga qaytishi uchun Nazirjon barcha shifokorlarni oyoqqa turg'azdi. Qo'limdagi chala yarim xatni o'qib, gap nima haqida ketayotganini biroz anglagandek bo'ldim-u, voqea nima bilan tugaganiga qiziqib qoldim. Bemorga muolajalarni qilgach, sekin palatadan chiqdim. Nazirjondan Muhiraning qanday qilib ruhiy tushkunlikka tushib qolgani sababini so'radim. Ko'zlari uyqusizlikdan kirtaygan, kuyov bo'lganiga hali 3 oy ham bo'lmagan Nazirjon istar istamas gapirdi. Eh opa, o'zim ham hech narsaga tushunmay qoldim. Muhira bilan ahdu paymon qilganimizda binoyidek oqila qiz edi. Biroq to'yimizga yaqin undagi g'alat holatlardan hayron qolardim. Shunchalik tez yurardiki, yugurib ham yeta olmasdim. Hozirgina yonimda turgan qiz soniya o'tmay mendan bir necha metr uzoqda turgan bo'lardi. O'ziga aytsam, dilini ranjitib qo'yaman deb o'ylardim. Bularning barchasini yaxshilikka yo'yganman. Sog'ligiga hech shubha qilmaganman. Kelin bo'lib tushgandan keyin hech qancha vaqt o'tmay, ro'zg'orning hamma ishini o'z bo'yniga oldi. Onam ham, otam ham undan juda minnatdor bo'lishgan. Shunchalik chaqqon ediki, uyg'onmasimizdan avval hamma yoqni chinnidek tozalab, nonushta uchun issiq non ham yopib ulgurardi. Odam bolasi ekanligiga shubha ham qilib qolardim. Qachon uyg'ondi-yu, shuncha ishni qachon qila qoldi deb. Bora-bora bunga ko'nikdik. Mening ko'p vaqtim ishda o'tadi. Ertalab yaxshi kuzatadi. Kechda kulib kutib oladi. Onamdan so'rasam, kelinidan nihoyatda mamnunligini aytadi. Lekin otam Muhiraga nisbatan ehtiyot bo'lib muomalada bo'ladi. Avaylab gapiradi. Iloji bo'lsa, hovlidagi yumushlarni onam qilishini istaydi. Hamma ishni kelinga yuklamasdan, siz ham bundoq oyoqning chigalini yozib turing, xonim, deb shama qilib qo'yadi. Bir kuni otam meni yoniga chaqirib, "O'g'lim, gaplarimdan birdan hovliqma. Kelinning sog'ligidan tashvishdaman. Kuzatib tursam, harakatlari ko'z ilg'amas darajada tez. Xuddi yuragi yongan odamdek o'zini u yoqdan bu yoqqa uradi. Ayniqsa, jidazor tarafga serqatnov bo'lib qolgani ko'nglimni xijil qilyapti," dedi. Otamning gaplaridan so'ng men ham e'tibor bera boshladim. Haqiqatdan ham bo'sh bo'ldi deguncha hovli to'riga qarab chopadi. Qachon chaqirsam o'sha tarafdan yugurib keladi. Bu yerda bir gap borligini bilgach, otam ikkovimiz jidazorni obdon ko'zdan kechirdik. Daraxtlar zich va egri o'sganligi uchun otam qatordan 2-3 ta jidani kestirib tashlagandi. O'sha ochiq joyda arqon va 4 taxlam oq surib turgan ekan. Mendan sovuq ter chiqib ketdi. Otam darrov o'zini qo'lga olib, "Hech narsaga tegma. Menda reja bor," dedi. Shu payt palata eshigi ochilib Muhira ko'rindi. "Naziraka, men aytaman qolganini. Uydagilar hajdan kelgan qarindoshimizni ziyorat qilish uchun ketishdi. Men boshim og'riyotganini bahona qilib uyda qoldim. Darvozani qulfladim-u, jidazorga qarab yugurdim. Ko'zimga hech narsa ko'rinmasdi. Daraxtzorga kirib borar ekanman, nimaningdir xirillagan ovozini eshitdim.
Negadir atrofda parilar ham, sharsharalar ham yo'q edi. Tepada chala soyilgan qo'y arqonga osilib turardi. Oq surupga tomayotgan qonni ko'rib, qo'rqib ketdim-da, jon haybatda ortimga tisarildim. Nazir aka bilan dadam nimanidir intiqib kutayotgan odamdek jonsarak turardi. O'zimni erimning quchog'iga otdim. Bu gaplarni eshitgan odam bo'lmagan gap deyish aniq. Mayli, shunaqa bo'la qolsin. Lekin hayotimni saqlab qolishga sababchi bo'lgan otajonimga ming rahmat aytaman. Ular imom bilan uchrashib, bundan forug' bo'lish uchun nima amal qilish lozimligini aniqlamaganida men o'z jonimga qasd qilgan bo'larmidim. Shunday balodan qutqargan Allohga hamd sanolar bo'lsin.